yuribsan? Usta, sizga aytmasdan magazinga chiqib keldim. Ha? Yodimda visolning eng sirli dami, labimda qolgandir lablarning ta'mi. Magazinda bormidi buvingni? Любой масло ni almashtirishmi, filtrlarni almashtirishmi, любой motorni chachish, ходовой xizmatlar, hamma xizmatimiz bor, xudo xohlasa. Bu yerda tanishtirib o'tamiz, bu yerda filtrlar istalgan turlaridan и масло larimiz, tepadagi filtr, ходовой часть, любой narsalar, запчасть lar o'zlarida bor, xudo xohlasa. Kelsanglar, chiroyli narxlarda qilib beradilar. Корейский запчасть larni hozir bir qator tanishtirib o'tamiz. И bormi kadr? Bor. Xo'p, bu yerda Damasga, Matizga va Sparkka корейский запчасть larimiz bor, рабочий. Xudo xohlasa, kelsanglar, istalgan mashinalarni tuzatib beramiz. Запчасть ga aqa yugur, baqa yugur bo'lmaydi. Inshaalloh, xudo xohlasa, chiroyli xizmatlarni qildirib beramiz, xudo xohlasa. Lokatsiyani shu turib o'tamiz. Xudo xohlasa, bag'i Uchqo'rg'on bozoridan kelish, G'alabaga ketish ko'chasi, xudo xohlasa. Sizlarga точно lokatsiya sport школа deb so'rasanglar, sport школа ning darvozasining to'g'risida mana замена масла miz, Abdulloh akamning do'konlari. Xudo xohlasa, bu yerda замена масла, ходовой часть, motor, pator, любой xizmatlarimiz bor и запчасть larimiz ham bor. Aqa yugur, baqa yugur bo'lmaydi. Xudo xohlasa, quyidagi nomerlarga aloqa chiqinglar, bizdan layk va подписка esdan chiqmasin. Hurmatli uchqo'rg'onliklar.